Мозиге саяхат. Чирайли бақка экилген гүлләргә охшаттым. Ассаламу алейкум, Узбекистан тарих телеканалының азиз мухлислары. Біз гузал ва бейтагрол болген Фарғона вилоятидамиз. Ва айни дамда ijodiy jamoamiz билан биргаликда Фарғона вилояти тарихи ва маданияти давлат музейида турибмиз. Ва бугун ушбу музей ҳақида музей илмий ходими Дилфуза Хасанбоева маълумот бериб ўтадилар. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Хуш келибсизлар. Музейимизда кўрганимиздан жуда ҳам хурсандмиз сизларни. Раҳмат. Бугун ҳозир томошабинларимизга ушбу музей ҳақида, яъни Фарғона вилоятида жойлашган 90 мингдан ортиқ бўлган экспонатга эга бўлган бу музей ҳақида маълумот бериб ўтсангиз. Раҳмат сизга, каттакон. Avvalambor Farg'onamizga to'xtalib o'tmoqchiman. Farg'onamiz siz ta'riflab o'tgandek nihoyatda so'lim. O'zini viqorli tog'lari bilan boshqa viloyatlardan ajralib turadi. Bundan tashqari mana shu viloyatda yagona bo'lgan katta muzeylarimizdan hisoblangan Farg'ona viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyimizda mana shu Farg'ona vodiysi, Farg'ona viloyati, Farg'ona shaharlari to'g'risida ma'lumotlar beradi. Siz bilasiz, muzeylarimiz moziydan so'zlashadi. Bugunga qadar mana shu kelajak avlodga yetkazib berish uchun barcha asori atiqalar ila kelajak avlodlariga tariximizdan so'zlab beruvchi maskan hisoblanadi muzeyimiz. Va xuddi shu muzeylar qatorida bizning muzeyimiz ham mana shu sayr davomida juda ham qiziqarli, o'ziga xos bo'lgan boy tarixga egaligini ko'rib o'tamiz birgalikda. Sizlarning qarshingizda turgan Farg'ona vodiysi xabari xaritasi. Farg'ona vodiysi haqida mana shu xaritani o'zida soatlab gapirish mumkin. Bu yerdan biz ko'rib turibmizki, mana shu 5 ta ulkan tog'lar bilan o'ralgan 7 ta viloyat, markazidan tarixiy daryo oqib o'tuvchi Sirdaryoni ko'rib turibmiz. Farg'ona vodiyimiz tog'lar bilan o'ralganligi sababli ushbu yerga faqatgina 2 yo'l bilan. Eng asosiy yo'li bu Qamchiq davoni. Sizlar o'tib kelgan nihoyatda so'lim perivalimizdan kirib kelish mumkin. Bundan tashqari Tojikistonning Xo'jand darvozasi orqali kirish mumkin. Shu ikki yo'l ila kira oladigan mana shu maskan o'zini ichiga 7 ta viloyatni oladi. Ya'ni bular Farg'ona, Andijon va Namangan viloyatlari o'zimizning O'zbekiston Respublikasiga qarashli viloyatlar. Lekin bundan tashqari qo'shni respublikaga qarashli viloyatlarimiz ham vodiy hududiga kiradi. Ya'ni tarixi, tabiati bir hisoblangan
qardosh xalqlardan Qirg'iziston Respublikasining O'sh Jalolobod Batken viloyatlari va Tojikistonning Xo'jand hozirda So'xt viloyati deb ataluvchi mana shu 7 viloyat. Mana shu 7 viloyat vodiy deb atalib, ayrim sabablarga ko'ra boshqa respublikalarga o'tib ketilgan, lekin hududi, joylashuvi, tarixi bir hisoblanadi. Farg'ona vodiyimizni qurama, Chotqol, Farg'ona, Turkiston va Oloy tog' tizmalari o'rab turadi. Farg'ona vodiyimizni tog'lar o'rab turganligi sababli u yerdan tabiiy holatda juda ko'plab daryo va soylar oqib tushadi. Shuning uchun ham o'lkamiz nihoyatda so'lim hisoblanadi. Bulardan barchasi deyarli kelib mana shu husuni Sirdaryoga, ya'ni Sersu daryo ko'plab o'zi biz bilamiz tarixda mana shu ikki daryo oralig'i deb biz nimamizni ta'riflanadi o'lkamizni shulardan bir daryosi bizning vodiyda joylashganligi ham bir o'zgacha faxr hissini uyg'otadi bizda. Sirdaryo daryoyimiz mana ko'rib turibsiz Qora daryo va Norin daryoining qo'shiluvidan hosil bo'lib o'zini suvini ya'ni keyinchalik suv omborlariga quyib ketish bilan davom etadi. Farg'ona vodiyimizni bundan tashqari tabiiy yo'sindan tashqari sun'iy yo'sinda ham suv havzalari bor. Bular dehqonchilikni, ya'ni tarixda dehqonchilik biz bilamiz eng muhim qishloq xo'jaligimizda mana shu dehqonchilik nihoyatda tarixiy qadimiy hisoblanadi va albatta dehqonchilik suv bilan rivojlanib boradi. Shuni hisobida mana shu katta Farg'ona kanalimiz mashhur vodiyimizda, respublikamizda va boshqa joylarda katta Farg'ona kanali. Buni qazilishi ham juda ham o'ziga xos bo'lgan tarixiga ega. 45 kun ichida hashar yo'li bilan deyarli barcha soha vakillarining mehnatlari singan, birorta texnika ishlatilmagan va mana bugungi kunga qadar ushbu katta Farg'ona kanali tarmog'ida juda ko'plab mana shu dalalarimizdagi bir hosillar mo'l ko'l bo'lishiga sababchi kanallarimizdan hisoblanadi. Farg'ona vodiyimiz nihoyatda qadimiy hisoblanadi. Buni o'ziga xos bo'lgan qadimgi shaharlari ham mavjud. Bulardan biz O'sh shaharlarini olishimiz mumkin. Qo'qon shaharlarimiz, Rishton, Marg'ilon, Xo'jand shaharlari, tarixiy jarayonlarni, ne jahongirlar va ulamolarni ko'rgan shahar hisoblanadi Farg'ona vodiyimiz. Va Farg'ona vodiyimiz haqida qancha ko'p gapirsak, albatta oz. Lekin boshqa ekspozitsiyalarimizga ham navbat berish uchun mana shu vodiydan viloyatimizga ajralib o'tamiz. Farg'ona viloyatimiz viloyat sifatida 1938-yilning 15-yanvarida tashkil etilgan. Maydoni bugungi kunda 7,3 ming kvadrat kilometrni tashkil etadi. Aholisi 2021-yil hisobiga 3,834,103 kishini tashkil etmoqda. Farg'ona viloyatimizda juda ko'plab tumanlar, shaharchalar, shaharlar, qishloqlar, ovullar bor. Bulardan katta-katta shaharlari o'ziga xos bo'lgan respublikamizda mashhur shaharlardan hisoblanadi. Ya'ni Marg'ilon shahri, tarixiy Qo'qon shaharlarimiz, Marg'ilon shaharlarimiz, Quva shahrimiz juda ham ko'plab arxeologik qazilmalarimizga boy bo'lgan o'lka hisoblanadi. Quva soy o'zini bahavoligi bilan, adirlari bilan mashhur hamda markazimiz Farg'ona shahri. Farg'ona shahrimizga albatta ramziy darvoza orqali kiramiz. Biz bilamiz tarixdan umuman barcha shaharlar mana shu o'lkalarda darvoza orqali chegaralangan, mudofaa devorlari bo'lingan. Va tarixiy an'analarga ko'ra Farg'ona shahrimizga ham mustaqilligimizning 1 yilligi nishonasi hisoblangan mana shu darvozani ko'rishimiz mumkin. Shaharga kirishda Farg'ona shahrimiz haqida ham o'ziga xos bo'lgan juda ham qiziqarli ma'lumot o'zini tarixiga ega. Sizlarni boshidan qiziqtirib qo'ymoqchiman. Davomida mana shu so'nggi ekspozitsiyamizning so'nggi bo'limida mana shu Farg'ona shahar tarixiga alohida to'xtalib o'tamiz. Farg'ona vodiysini go'zal tabiati, yerosti boyliklari, xushhavo iqlimi tufayli Markaziy Osiyoning gavhari deb ataydilar. Atroflari Tiyanshan va Hisor Oloy tog'lari bilan o'ralgan.
Farg'ona vodiysi Markaziy Osiyo tarixi va madaniyatida hamisha muhim rol o'ynagan. Alqissa, Farg'ona haqidagi ma'lumotlar qadimiy Xitoy solnomalarida eramizning 2-asr oxiridan boshlab keltiriladi. O'rta asrlarda esa u Moronaxirning yetakchi o'lkalaridan biri hisoblangan. Farg'ona viloyatining har bir tumanlarida hunarmandchilik sohalari mavjud. Misol uchun, Farg'onadan 50 km narida uncha katta bo'lmagan Rishton shahri joylashgan. U kulolchilik rivojlangan shahar sifatida mashhurdir. Bu hunar bilan shahar ahli 9-asrdan boshlab shug'ullanib keladi. Mana 1100 yildirki ustalar mahalliy qizil loydan sopol buyumlarni yasash va ularga tabiiy madalli bo'yoqlar hamda tog' giyohlari kulidan tayyorlanadigan vositalar yordamida bezash ishlarini avloddan avlodga o'rgatib kelayotirlar. Betakror feruza va yorqin ko'k rangli ishqor yordamida gul solingan lagan, shokosa, koza, idishlar rishtonlik usta kulollarga ko'plab xalqaro ko'rgazmalarda shuhrat keltirgan. Rishton kulollari yasagan sopol buyumlar dunyodagi ko'plab muzeylar va xususiy kolleksiyalarda o'rin olgan. Voziyga sayohat. Farg'ona vodiymizni aslini olganda Zahiriddin Muhammad Bobur o'zining Boburnoma kitobida shunday ta'riflaganlar. Ya'ni 5 ta tog'lar bilan o'ralganligi, uning adirliklari borliklari hamda markazini chalachol tashkil etishini ko'rsatib o'tilgan. Xuddi shuning isboti natijasida mana shu koinotdan olingan surat. Farg'ona vodiymizni koinotdan olingan suratida ham ko'rib turibsizki, biz bu yerda tog'liklar orasida joylashganligini, bundan tashqari uni oqish joydagi yerlarida tog'lardan pastroqda joylar adirlar joylashganligini va aytib o'tgandik, markazini chalachol Farg'ona vodiymizni bugungi kunda umuman viloyatimizni yozyovon chalachollariga to'g'ri keladi. Mana aytib o'tgandek, dehqonchilik rivojlanib kelmoqda. Yoshlarga, bundan tashqari aholiga umuman kambag'allikni oldini olishlari hisobiga mana shu yerlar asta-sekin o'zlashtirilib, bizni zehnli dehqonlarimiz mana chalachollarni ham o'zlashtirib, o'ziga xos bo'lgan bir gullatib, yashnatib kelinmoqda. Bugungi kunda qisqarib borilayotgan va hozir davlat tomonidan himoya qilinayotgan chala cho'limiz hisoblanadi. Yozyovon hududiga to'g'ri keladi. Yana qarangki, umuman tabiat hodisalarida, fanda ham, bizni dinimizda ham dastavval tabiatning paydo bo'lishi haqida so'z boradi. Va mana shuni isboti natijasida biz muzeyimiz mana shu ekspozitsiyasiga geoxronologik jadvalni qo'yib qo'yganmiz. Ya'ni keluvchilarga, biz ayniqsa bolajonlarga juda ham qiziq hisoblanadi. Yerda hayotning paydo bo'lishi, bugunga qadar vodiyimiz qanday qilib tog'lar bilan o'ralib qolganligini mana shu jadval orqali tushuntirib boramiz. Ya'ni biz bilamiz, yerda hayot ning paydo bo'lishi tabiat paydo bo'lishi bilan boshlangan bo'lsa, ancha vaqt o'tgandan keyin, ya'ni hayotning paydo bo'lishi uchun ketgan vaqt 4 milliard 600 million yilni o'z ichiga olsa, mana shu davrning 2 millioninchi yilida inson paydo bo'lganligini aytib beramiz. Dastavval mana tabiat, trilobitlar, qanotlilar, sut emizuvchilar paydo bo'lgan va xuddi shundayki, bu fan bir ham haligi bir turli sohalardagi bir murakkablikka egaki, mana shu nimamiz ham jadvalimiz ham o'ziniga xos zonalarga, eralarga va davrlarga bo'linadi. Bularni dastlab tushuntirib ketiladi va 2 millioninchi yilda mana shu insonning paydo bo'lishi Kaynezoy erasining to'rtlamchi davriga to'g'ri kelishi haqida aytib boramiz. Endi qarayanki, Farg'ona vodiymiz. Umuman Markaziy Osiyo dengiz bo'lgan bu yerlar. Biz bilamiz, davrlarda bilsangiz, mana arxeologiyamizga o'tganimizda so'zlashamiz. Issiq vaqtlar, muzlik davri va bundan tashqari muzliklarning chekinishi, shunaqangi davrlar oralig'ida asta-sekin hayot tarzi o'zgarib boriladi. Ya'ni hayvonlarning o'zgarishi, hayot turmush tarzini o'zgarishi, iqlimga moslashuv orqali hayot tarzi o'zgarib boradi. Va xuddi shu yo'sinda mana shu Markaziy Osiyomiz dastavval dengiz bo'lgan bo'lsa, bir qancha davr o'tgandan keyin dengiz
чекинади. Мана шу Фарғона водимиз шу денгизни Сармат қолтиғида жойлашган бўлган. Ва сувлик чекингани сари мана шу Сармат қолтиғимиз қуруқликка айланганда ва ўзи тоғлар билан ўралиб қолганлигини ва бугунга қадар мана шу бизни ер остимизда жуда кўплаб сизот сувларининг мўллиги мана шу даврдан қолган бир таълимларга таянади. Худди шундай айтганимдек, аста-секин ерлар ҳам қатламлар ҳосил қилади. Шу даврлар ўтиши билан. Бугунги кунда Фарғона водиймизни энг катта фан тилида айтадиган бўлсак, давр ётқизиқлари тўртламчи давр ётқизиқлари ҳисобланади. Бу давр ётқизиқлари ер қатламларининг пайдо бўлиши ўз навбатида фойдали қазилмаларни вужудга келтиради. Ва биз биламиз, тарихда мана ота-боболарimiz ва бугунги кунда ҳам умуман республикамиз ривожланишида ҳам мана шу табиӣ ҳолатдаги фойдали қазилмаларimiz муҳим аҳамиятга эга ҳар битта соҳада. Яъни мана биз бу ерда 3 турга бўлиб қўйиб қўйганмиз. Мана шу рудали, кимёвий ва фойдали қазилмаларimizни 3 турга бўлиб айтамиз. Ҳамда мана бу хариталарга кўра қайерда қандай фойдали қазилмаларimizни кўпроқ конлари борлигини мана кўряпсиз. Асосан бизда тоғликлар бўлганлиги сабабли рудали фойдали қазилмаларimiz тоғли ҳудудига яқинроқ жойларда, кейинги Хайдаркон конимизда жуда кўплаб топилади. Биронтасига тўхталиб ўтадиган бўлсам, мисол учун мана СМОП. Барча соҳада бугунги кунда бизда етакчилик қилади. СМОП энг айниқса ҳозирги мана пандемия даврида жуда ҳам градусникларimiz, яъни тана ҳароратини ўлчовчи асбобларimizда ҳам муҳим аҳамиятга эга бўлган. Албатта булар қайта ишланади, бир қанча тур ўзини градуслари бор. Шу нималарда, демак, қайта ишланганда биз бугунги кундаги кўраётган ҳолига келади. Лекин бизнинг музей шунга берадики, соф ҳоли қандай топилади? Аслини кўрсатади мана шуларни олиш. Dehqonchilikda, qishloq xo'jaligi, sanoat korxonalarimizda, meditsinada muhim ahamiyatga ega bo'lgan oltin gugurt. Mana shu oltin gugurtimiz ham nihoyatda shifobaxsh hisoblanadi. Aslida mana kristallangan holatda topilishini ko'rsatishimiz mumkin. Qo'qon hududlarimizga to'g'ri keladi. Qo'qon hududlarimizda nihoyatda katta kimyoviy foydali qazilmalarimiz zaxiralari bor. Ularda mana shu yerda, ya'ni mana ko'rsatib o'tganmiz. Biz bilamiz tarixdan juda ham bir mashhur, ya'ni qora oltin desak ham bo'ladi, bu neft. Ayniqsa Xudoyorxon davrida ham neftga juda ham katta e'tibor berilgan, neftni qayta ishlash zavodlari qurilgan. Bugungi kunda ham zaxiralari Farg'onamizda mo'l. Masalan, shaharimiz o'zida mana shu Toshloq tumanimizdagi Qaqal degan joylarimizda vodil chimyonlarda neftni qazib olishadi. Ва худди шу нефтдан жуда ҳам кўплаб маҳсулотлар олинади ва буларни қайта ишлаш учун республикамизда 2 та шундай корхона бўлса, уларнинг биттаси биз Фарғона шаҳримизда бор, яъни Фарғона нефтни қайта ишлаш заводи. Бу ҳам бизнинг қалбимизда мана шу ерга келаётган ташриф буйрувчиларга бир фахр билан айта оладиган мавзуимиз ҳисобланади. Харита бўйича келадиган бўлсак, умуман харитамизда кўрсатилган даставал тоғлар. Биз бу ерда асосан туристларга, сайёҳларга айтамиз, тоғли ҳудудларимиз қайси ерларда учрайди. Яъни тоғли ҳудудларимиз денгиз сатҳидан 1700-3000 метр баландликгача бўлган жойларни олади. 1700 метрлик баландликларда мана бундай ҳаётлар мавжуд, яъни ўзига хос бўлган тоғ ҳаётлари мавжуд. Ундан уёқлари музликлардан. Мана мисол учун бу ерга кириб келишингизда умуман уларни яқиндан кўра оласизда тоғларини. Ва булар жуда ҳам баландликларни ҳосил қилишини кўришимиз мумкин. Тоғли ҳудудларимиз ўзига хос бўлган бир табиат манзараси бор. Буни энг қизиқарли жойларидан айтиб берадиган бўлсам, Қизил китобга киритилган республикамизда муҳим аҳамиятга эга бўлган Тянь-Шан Қунғир аяғи бизнинг тоғ ҳудудларимизда учрашлигини айтишимиз мумкин. Арча дарахти, Туркистон арчаси деб номланади. Бу ҳам тарихлардан, яъни тарихларда қабилаларнинг бошлиқларини тобутлар ясаб дафн этилган, яъни шахсий буюмлари билан ана шу ерда шу дарахтдан фойдаланишган экан, яъни ўзига хос бўлган чиримайдиган, демак хусусиятга эга, узоқ йил яшаш хусусиятига эга бўлган тоғли
hayotimizni ko'rsatib beruvchi manzaramiz. Yani bundan tashqari yovvoyi butalar, daraxtlar va ko'plab o'ziga xos bo'lgan qiziqarli nimalari bor. Tabiat manzaralari mavjud. Mana tog'lardan pastroq, yerlardan balandroq, ya'ni dengiz sathidan 600 1700 metr balandlikkacha bo'lgan joylar bular adirliklar hisoblanadi. Sudraluvchi hayvonlar. Albatta, juda ham ko'plab adirli hududlarimizda sudraluvchi hayvonlar bor va barchamizga nihoyatda bir o'zgacha quvonch baxsh etadigan shu mashinalarda ayniqsa ketayotgan vaqtimizda mana shu chiroyli bo'lib turuvchi gilon sifatida yozilib turuvchi lola qizg'aldoqlar ham bizning adirli hududimizda uchraydi. Isiriqlar umuman xalq tabobatimizda muhim ahamiyatga ega bo'lgan tarixdan bizning bugungi kungacha ya'ni mahalliy davolash uslubiga xos bo'lgan xalq tabobatiga oid bo'lgan dorivor o'simliklar juda ham ko'plab o'sadi. Shunisi bilan bizning adirliklarimiz o'z ahamiyatiga ega. Siz aytib o'tgandek, tog'li hududlarimizda zaharli ilonlar uchrasa, adirli hududlarimizda deyarli umuman insonga ziyon yetkazmaydigan sariq ilon kabi ilonlarimiz uchraydi. Mahalliy qushlarimiz va muhim ahamiyatga ega bo'lgan qarsak deya nomlangan tulkilarning kichik vakili qarsak deya nomlangan hayvonimizni uchratishimiz mumkin. Ko'rib o'tganingizdek, juda bizda suvliklar ko'p. Suvliklar bilasiz, tabiat hodisasi natijasida suv siljishi kuzatiladi. Ayrim yillar, davrlar o'tganda suv siljishlari natijasida turli xil ko'lmakchalar hosil bo'ladi va ko'lmaklar bulardan tashqari mana shu botqoqliklarni, katta-katta botqoqliklarni vujudga keltira oladi. Bizni ko'proq to'qayzorlarimiz shunaqangi Sirdaryo bo'ylariga to'g'ri keladi. Va u yerda mana bu qurilishda ishlatiladigan qamishlar, bugungi kunda qurilishimizda nihoyatda muhim ahamiyatga ega bo'lgan qamishlar tabiiy holatda o'sib chiqadi. Bundan tashqari mana shu katta-katta qamishzorlarda o'ziga xos bo'lgan yirtqich hayvonlar eng qurib yashaydi. Bu ham ko'rsangiz, mana shu tabiatimizning mo'jizalaridan hisoblanadi. Ya'ni beixtiyor u yerda bu mana shu naslning ko'payishini ko'rib kuzata olishimiz mumkin. To'qayli hududlarimizning eng muhim ahamiyatga ega hayvonlaridan bular chiya bo'rilar hamda suxsurlar mahalliy qushlarimizdan hisoblanadi. Xaritada aytib o'tganimdek, mana yozyovon hududiga to'g'ri keluvchi chala cho'llarimizni ko'rsatib qo'yganmiz. Muzeyimizda mana bilasiz, diorama so'zi ishlatiladi. Mana shu diorama ya'ni o'xshatma ma'nosini anglatadi. Shu to'rtta tabiat manzaralarimiz diorama holatida aks ettirilgan. Bundan tashqari Farg'ona vodiyimiz xaritamizda to'xtalib o'tganimizdek nihoyatda boy o'tgan. Mana foydali qazilmalariga, qurilish materiallariga, anjomlariga hamda o'ziga xos bo'lgan qimmatbaho va yarim qimmatbaho toshlarga ega. Mana shu tog'li hududlarimizda, turli xil konli hududlarimizda mana shunday bir tarixiy nimaga ega bo'lgan toshlar ham Farg'ona vodiyimizni eng muhim boyliklaridan hisoblanadi. Bundan tashqari g'orlar. Qarangki, g'orlar turli xil bo'ladi. Ya'ni inson yashovchi g'orlar, muzliklardan iborat bo'lgan g'orlar va mana bu diqqatimizni mana bu g'orga qaratsak, bular tarixda davoluvchi g'orlar bo'lingan ekan. Ya'ni tabiat mo'jizasi tufayli bu yerda kalsit moddasi deyiladi. Ya'ni foydali tuz va minerallardan iborat bo'lgan chil ustun g'orimiz. Mana shu chil ustun g'orimiz ko'rishimiz mumkin. Hozir bugungi kunda davlat qo'riqxonasiga olingan, lekin tarixda insonlar turli xil dardlarga davo istab kelingan. Ya'ni bu g'orimiz bugungi kunda necha bir davrlarni boshidan o'tkazgan, necha insonlar ajdodlarimizni ko'rgan g'orlardan tabiiy mo'jizalarimizdan hisoblanadi. Endi hozir kirish qismi bo'limimizni tugatdik va endi arxeologik topilmalar bo'limiga kiramiz. Shunaqa. Marhamat. Muzeyimiz sizga yoqyapti, Manoraxon? Juda ham maroqli eshitish. Yanada qiziqarli bo'limlarga o'tyapmiz. Mana ko'rib turganingizdek, biz Farg'ona vodiyimizning tabiati haqida juda ham ko'plab ma'lumotlarni aytsak bo'ladi, qiziqarli ma'lumotlarni. Va hayvonot o'ziga xos bo'lgan qushlar olami ham shu yo'sinda muhim ahamiyatga ega.
Eng katta burgutlarimiz mana shu tog'li, jarli hududlarimizda uchraydi. Mahalliy tili bilan bolta yutar, ya'ni soqolli burgut. Mana shu soqolli burgutimiz qanotlarini yoyganda 3 metrga cho'r yetishi mumkin va bolta yutar deb nomlanishi o'zining o'ljasini suvagi bilan hazm qilish xususiyatiga ega. Albatta biz bularni tabiat qo'ynida ko'rmasligimiz mumkin. Xuddi shu imkoniyatni yana bir bor muzeyimizda ko'rish imkoniyatiga egamiz. Mana tabiatimizni juda ham so'lim go'shalari bilan tanishdik. Keyingi bo'limimizda sizni juda ham qiziqarli ma'lumotlar kutyapti. Boziga sayohat. Mana navbatdagi bo'limimiz bu arxeologiya bo'limi deyiladi. Farg'ona vodiyimizda qadimgi insonlarning turmush tarzini va o'ziga xos bo'lgan qimmatbaho arxeologik topilmalarini ko'rishimiz mumkin. Biz bilamiz, O'zbekiston hududi umuman jahon sivilizatsiyasi beshiklaridan hisoblanadi. Xuddi shu yo'sinda Farg'ona vodiyimiz ham mana shu sivilizatsiyada muhim ahamiyatga ega. Ko'plab tarixiy ekspeditsiyalar olib borilayotganda ko'plab insonlarning qadimgi odamlarning yashash manzilgohlari topilgan butun respublikamiz bo'yicha. Masalan, Teshiktoshdan topilgan Neandertal bolaning bosh suyaklari va shunga o'xshagan juda ko'plab qadimgi manzilgohlarimiz qatorida bizning Farg'ona vodiyimizda ikkita muhim manzilgohimiz bu yerga ko'rsatilgan. Ya'ni bundan 600 ming yil avval yashagan fanga Fergantrop nomi bilan kirgan mana shu Selengur g'ori hisoblanadi. E'tiboringizga mana shu g'orni ko'rsatmoqchiman va mana bu jadvalda Farg'ona vodiyimiz qaysi arxeologik davrlarda nechinchi ming yilliklarga to'g'ri kelishini ko'rsatib ketganmiz. Tosh davridan boshlab to temir davriga qadar jadval, madaniyatlar va undagi turmush tarzini davomimizda ko'rib ketamiz. Mana aytib o'tganimdek, Selengur g'orida O'tkir Islomov boshchiligida qayta o'rganilgan va qayta o'rganilganda ham nihoyatda ko'plab tosh mehnat qurollari topilgan. Ya'ni insonlar biz bilamiz, aytib o'tdimki, haligi xronologik jadvalda yirtqich hayvonlar nihoyatda bahaybatlarini tashkil etilgan. Shuning uchun inson o'zini himoya qilish maqsadida g'or ichlarida yashashgan. Keyinchalik muzlik davri kelgandan keyin ham o'zlarini sovuqlardan himoya qilish uchun g'or ichlarida yashab kelishgan. Va ko'plab topilmalar shu g'or ichlaridan topilganliklarining sabablaridan biri hisoblanadi. Ya'ni ularning asosiy mehnat qurollari g'or ichlarida bo'lganda albatta toshliklar hisoblanadi. Toshlarni ular tosh asos nukleuslar asosida ko'plab o'zlariga xos bo'lgan, ya'ni yashash turmush tarzida ov qilishga moslashgan, mana shunday bir tosh qurollarni yasashgan. Shuni o'xshatma qilib mana shu dioramamizda ko'rsatib qo'yganmiz. Bu dioramamiz asosan Qapchug'ay toshtaroshlik Farg'ona viloyatida joylashgan, demak Gulpiyon qishlog'imizda joylashgan Qapchug'ay toshtaroshlik ustaxonasi o'rganilgandan keyin mana shu ko'rinishni olimlarimiz, ya'ni haykaltaroshlarimiz yasab ko'rsatib berishgan. Buni turmush tarzlarida ko'rib turibmiz, mana hayvonlarning yovlaganligi, ular o'zlariga xos bo'lgan olovlar yoqib, gulxanlar atroflarida o'tirishganligi va o'zlariga xos mehnat qurollarini yasab turganliklarini ko'rishimiz mumkin. Mana shu g'orimizdan topilgan tosh mehnat qurollarini mana shu oynavand javonimizda ko'rishimiz mumkin. Bular chopperlar. Bular chopperlar, tosh asoslar, sayqallangan mana tosh boltalar. Ularning barchasi insonlar hayotida muhim ahamiyatga ega ekanligini ko'rsatadi. Keyinchalik muzlik davri kelib, insoniyat mikroliklar insoniyat hayotida ham katta o'zgarishlar, insoniyat va hayvonot olamida katta o'zgarishlar boshlanadi. Insonlar hayvonlar anchayin kichraygan holatda, ya'ni mana shu muzlik davridan omon qolgan hayvonlarimiz dunyoga kelgandan keyin insonda o'ziga ishonch hosil bo'ladi. Va mana shu ishonch orqali endi ular vodiyliklarga tarqalib hayot kechira boshlashadi. Shunday vodiyliklarimizda ular chaylalar qurib yashashadi va insoniyat hayotida mana siz aytgandek mikroliklar paydo bo'ladi, uchindilar. Endi ular asosan bor
mahoratini dehqonchilik, baliqchilikka qaratiladi va inson hayotida maydalashib ketaveradi. Asta-sekin ham mehnat qurollarida boshqa narsalar paydo bo'lganligi sababli toshga bo'lgan ehtiyoj anchayin pasayadi. Shuning uchun anchayin toshlar mayinlashib borganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'sha davrda endi chaylalarning hosil bo'lishi ham kuzatiladi. Toshlardan yasalgan uylardan tashqari chaylalarning izlari ham Farg'ona vodiyimizda topilgan. Ya'ni biz bilamiz, toshlar davrlarga bo'linadi. Mana shu eng qadimgi davrga oid bo'lgan Selengor, o'rta davrga oid bo'lgan muhim manzilgohlarimizdan Qapchog'ay toshlari va yangi yuqori paleolit davrlariga mos bo'lgan joylarimiz bular, ya'ni Kirkidun vodiysi hisoblanadi. Mana shu Quvasoy, Quva shaharlarimizga ketib borishdagi manzilgohlar hisoblanadi. Mana mezolit va neolit yangi tosh davrida insonlar Sirdaryo oid bo'lgan Sirdaryo bo'ylaridan chayla qoldiqlari, mana bunday mana kamon o'qlari, tosh qurollarni ko'rishimiz bilan biz bu yerda insonlar daryo bo'ylariga yaqinlashib baliqchilik bilan ham shug'ullanganliklarini tarixiy manbalarda mana shu arxeologik qazilmalar natijasida isbotlanganligini ko'rishimiz mumkin. Ma bu yassi toshlar baliq ovlash uchunmi shunda? Albatta, mana shu yassi toshlardan ular ko'proq baliqlarga bir ilintirish uchun va shunga o'xshagan bir umuman qurollar yasashdan qurollar jihatida foydalanib kelingan. Mana yana arxeologik yodgorliklarimizdan biri bu manzilgohlar, madaniyatlar va qoya toshlar. Biz bilamizki, qoya toshlar insonlarning urf-odatlari, ana shu vaqtdagi turmush tarzini so'zlovchi bir tarixiy obidalar hisoblanadi. Biz mana bu suratlarga qarab insonlar hayvonlarni, demak, xonaklashtirayotganligiga xos bo'lgan udumlarini ko'rishimiz mumkin yoki ularni ovi baroridan kelishligini anglatuvchi bir mana do'mbira ushlagan insonni mana yerda surati bor. Ovchini ular shunday qilib, demak, ovlari baroridan kelishligini va hayvonlarni o'ziga xonaklashtirib chorvachilik bilan shug'ullanishligini ko'rishimiz mumkin shu qoya toshlar suratlariga qarab. Bundan tashqari mana Yordon qishloqlarimiz, So'x daryolari yaqinlarimizdagi joylarda shunaqangi g'or devorlariga chizilgan tasvirlar bugungi kunda barcha arxeologlarimiz tomonidan o'rganilib, yetarli ma'lumotlar qoldirgan. Farg'ona vodiyimizni bronza davriga oid ekanligini ko'rsatib berishgan. Bronza davrida biz bilamiz, ikki xil madaniyat bo'lgan Farg'ona vodiyimizda. Bular Qayraqum madaniyati va Chus madaniyati. Har bitta madaniyat o'rganilgan manzilgohga qarab solishtirib, mana shuni nomini beriladi. Ya'ni Qayraqum suv ombori yaqinlari o'rganilganda bu yerda juda ko'plab chorvadorlar yashaganligi, ular ya'ni chorvachilik bilan ko'proq shug'ullanganligi uchun chorvadorlarga Qayraqum madaniyati, shu bronza davriga oid va Chus manzilgohi yaqinlarida juda ko'plab xumlar mana ko'rib turishimiz mumkin. Bug'doy qoldiqlarini ko'rishimiz mumkin. Bular ularni dehqonchilik bilan shug'ullanganligini ko'rsatuvchi omillardan hisoblanadi. Shuning uchun mana shu manzilgohlar o'rganilganda bronza davri yodgorliklarimizdan bular, demak, Chus va Qayraqum madaniyati joylar hisoblanadi. Mana shu sopol idishlar, bronza idishlarimiz shu davr yodgorliklaridan hisoblanadi. Mana aytib o'tilgandek, ov qurollari va yirtqich hayvonlardan o'zini himoya qilishi uchun o'zlariga bronzadan jang qurollari yasashgan. Biz bilamiz, qabilalar yolg'iz yashasa yo yirtqich hayvonlarga yem bo'lishadi yoki boshqa qabilalar tarafidan olib ketiladi. Shuning uchun insonlar bilamiz, jamoa bo'lib yashashgandan keyin ular asta-sekin yerlarini kengaytirib borishgan. Va mana shu yerlarni kengaytirishda ishlatilgan mana pichoqlarni ko'rishimiz mumkin. Bronza bilaguzuk lar mana shular shu davrga oid yodgorliklardan hisoblanadi. Ikki boshli ilon ham tumor sifatida, ya'ni ko'ryapmizki, insonlar urf-odatlarda turli xil taqinchoqlar, jang qurollari,
va tumorlar ana shu o'zlarini doimo ezgulikka, rivojlanishga, himoya qilishiga ishonib qilingan narsa. Bu ham o'z navbatida o'ziga xos hunarmandchilik turlarini ko'paytirib boradi. Va mana ko'rib turibmiz, mana bilaguzuk parchalari, sirg'alar, munchoqlar, uzuklar, ular albatta ayollarimiz, demak, zebu ziynatlardan foydalanganligini bilishimiz mumkin. Qadimda bir hikmat bor, bitta ayol qolsa ham zargarga ish topiladi. Albatta, bu narsadan biz ko'rib turibmizki, ayollar qaysi davrda bo'lmasin, go'zallikka intilib yashaganligini ko'rishimiz mumkin. Ko'proq topilmalarimiz qolib ketilgan mana shu ancha davrlar o'tgan qabristonlardan qilinadi va shu qabristonlar orqali insonlar qanday dafn etish usullari. Bundan tashqari ularni udumlari mana shu dafn etishga qarab o'rganilib ketiladi. Ya'ni ko'rib turibmizki, bular demak Qo'chqorchi qabristoniga qazib olinganligiga qaraganda ayollarimiz o'zlarining shaxsiy buyumlari bilan ko'milishganligini ko'rsatishi mumkin. Tarixda ma'lumki, aynan ular o'lganidan keyin u dunyoga ham kerak bo'ladi deb buyumlarni ham qayta tirilishadi deydi. Ayniqsa eramizni boshlarida juda ham ko'plab ko'zalarni yasalishi ham shu mavzu bilan bog'liq. Ya'ni bittasiga suv, bittasiga bug'doy oziq-ovqat qilingan keyin qayta tirilish ularda ishonch kuchli bo'lib, ular ana shu davrga o'sha joyga, ya'ni zaxira to'plab borganligi ko'plab tarixiy manbalarni boyitishda katta ahamiyatga ega bo'ladi. Biz bilamiz, bronza davridan keyin Xitoydan Farg'ona vodiyimizga temir. Ilk bor temir yoy poynaklariga, ya'ni yoy uchlariga qilinadi va temir nihoyatda qimmatbaho bo'ladi. Aytib o'tganimdek, temirdan hatto ayollarimiz o'ziga taqinchoqlar yasashgan. Ya'ni taqinchoqlar bugungi kunda tabaqalanishni ham o'sha tarixdan ko'rsatib kelgan. Ya'ni temirdan taqinchoq taqib olganmizsa, ya'ni u yuqori tabaqali yoki bir sarkarda boshchining ayoli ekanligini ham ko'rishimiz mumkin. Mana suyaklardan turli xil qoplamalar qilingan, suyaklardan tugmalar qilinganligini ko'rishimiz mumkin va sopol idishdagi o'zgarishlar. Ya'ni bu ikkita oynavon javonimiz Shurabashot madaniyati deyiladi. Mana shu manzilgohda o'rganilgandan keyingi insonlarning turmush tarzini aks ettiruvchi muzeyimizning noyob eksponatlari turiga kiruvchi bronza qozonimiz. Mana shu bronza qozonimiz mahalliy aholi tomonidan bizga taqdim etilgan. Bir qurilish vaqtida topilgan. Shuning uchun bizga, ya'ni muzeyga sovg'a qilingan. Anchayin qadimiy ekanligi bu yerda qabila bo'lib yashaganliklaridan keyin albatta bu birta qozonda haligi bir taomlar pishirganliklarini mana shu qozon orqali biz bilishimiz mumkin. Biz bilamiz, bundan tashqari Oqtom Farg'ona vodiyimiz manzilgohlaridan Oqtom manzilgohi hisoblanadi. Oqtom, Mingtepa, Elaton manzilgohlari. Bular eng qadimiy manzilgohlar shahristonlarimizdan hisoblanadi. Bugungi kunga ham qadar o'rganilib kelmoqda. Bugungi kunga qadar ham o'ziga xos bo'lgan eksponatlarga boy shahristonlarimizdan hisoblanadi. Ayniqsa aytib o'tishim joiz Simtepa manzilgohi. Simtepa manzilgohi bizi Farg'ona shaharimizning qoq o'rtasiga to'g'ri keladi. Mana shu qoq o'rtasi hozirgi bog'imiz turgan o'rin nihoyatda dehqonchilik bilan shug'ullanuvchi qabilalar yashaganligini ko'rsatuvchi mana bunday katta xumlar ko'rishimiz mumkin. Hunarmand bo'lganliklari, bundan tashqari ularni demak bug'doylar saqlash uchun kemiruvchilardan qarang, o'sha vaqtda ham himoya qilish uchun shunday katta xumlarga ko'mib turib, nima qilingan ekan? Ko'mib qo'yilgan ekan. Ham muzlatgich vazifasini bajaryapti. Ham esa saqlovchi vazifasini kemiruvchilardan, ya'ni insonlarning aql zakovati bugungi kundagi mana shu yoshlarimizga bo'layotgan ajdodlarimizdagi aql zakovatiga tan bermay albatta ilojimiz yo'q. Ayniqsa aytib o'tishim mumkin, Axsikent joyimiz o'rganilganda bugungi kundagi mana shu quvurlar ham olimlarni hayratga solgan. Farg'ona o'zining
uchar otlar bilan mashhur bundan tashqari biz bilamiz Xitoy elchisi ko'plab tillolarga mana shu otlarni olib ketishni bir elchi sifatida keladi. Dovon otlarini tarixda biz bilamiz manbalarga ko'ra ular uchadi deyiladi. Ya'ni bastiga nisbatan nihoyatda baland va ular juda ham tez uchqur yugurganligi uchun ular xuddi uchayotgandek bo'lgan. Shuning uchun dovon otlari juda ham mashhur hisoblanadi. Farg'ona vodiyimiz tarixi mana shu eramizdan avvalgi 2000 yillikda 2-chi asrlarida o'ziga xos bo'lgan bir tarixiy jarayonlarimizdan hisoblanadi. Eng ko'proq narsalar ayirboshlash natijasida, ya'ni Xitoydan bizga kirib kelingan bo'lsa, bizdan Farg'ona vodiyimizdan ham Xitoyga mana bunday uchar otlarimiz, zotdor otlar Farg'ona vodiyimizdan Xitoyga bizning o'lkamizdan bizning o'lkamizdan olib ketilgan. Hattoki dovon otlarining tasviri ham bu yerda tasvirini ham qoya toshlardan ko'rishimiz mumkin. Tasvirga qarab ko'rishimiz mumkinki, ularning oyoqlari qanchalik balandligi, ular yugurganda juda ham tez uchqurligi, ko'proq joylarda hattoki qanotlari bilan ham ko'rsatilgan. Shuning uchun bu otlarning tezligidan dalolat beradi. Va buyuk ipak yo'li. Mana shu buyuk ipak yo'lida ham Farg'ona vodiyimiz sharq bilan g'arbni bog'lab turuvchi bir ko'priklardan hisoblangan. Bular natijasida bizga ayirboshlashlar, boshqa o'lkalardan bizning turmush tarzimizga boshqacha bir eksponatlarda madaniyatlarning kirib kelishini mana shu oynavon javonimiz ko'rsatadi va biz suhbatimiz jarayonida aytib o'tamiz. Keyin biz bilamiz, to islom dini kirib kelgunga qadar Farg'ona vodiyimizda zardushtiylik dini eng katta dinlardan hisoblangan. Shunday xumlarning albatta bundan boshqacharoq xumlar hisoblanadi. Insonlarni xumga dafn etish bo'lgan. Shuning uchun tarixiy manbalarimizda juda ham ko'plab shunaqangi bir sopol narsalarni ko'rishimiz mumkin. Biz bilamiz, qabilalar qanday bir dinga sig'inishsa, xuddi shunday dafn etishgan. Bu tarafimizda eramizni boshlariga endi to'g'ri kelamiz. Sayrimizni shundan boshlaymiz va turli xil dafn etish usullari mavzusiga to'xtalamiz. Mana aytganimdek, zardushtiylik dinida xumga dafn etish bo'lgan. Budda dinida bilamiz, yoqib yuborishadi. Mana bu tobutimiz yuqorida aytib o'tganimdek, archa daraxtiga ko'mish. Ya'ni buni dini noma'lum, lekin urf-odatlaridan biz bilamizki, insonlarni mana bunday bir tobut, archa daraxtidan tobutlar yasab dafn etganliklari va uning oldiga temir qilichlar, pichoqlar, yoylarini qo'yganligi bu sarkarda bosh ekanligini ko'rsatilgan ma'lumotlarga qaraganda, suv omborlari qazilayotgan vaqtida shunday tobutlardan 8-tasi topilgan. Va mana shunday tobutlarning biri bizning muzeyimizga, biri Toshkent shahar tarix muzeyimizga hamda qolganlari boshqa muzeylarda, shu qatori Ermitajga, butun jahonga mashhur muzeyga olib ketilgan. Ya'ni bugungi kunda biz tariximizdagi dafn etish usullarining bir mavzusini biz bu yerda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni eramiz boshida insonlarning shaxsiy buyumi bilan, agarki o'sh sarkarda boshi bo'lsa, uni chiroyli bir daraxtlardan, chirimas daraxtlardan tobutlar yasab dafn etishganligini ko'rishimiz mumkin. Mana mavzuimiz davomida ayollarimizda mana mislardan, temirlardan yasalgan, ya'ni bilaguzuklar, uzuklarning o'zi, marjonlar, marjonlarni biz bilamiz toshchalardan, shishalardan, inson tabaqasiga qarab qimmatbaholigi oshib boravergan o'sha tabirlarda. Mana bu suratlarda ham dafn etish usullarini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari bizda eramiz boshlariga avval tarixiy joylarimizdan biri Aksikent aytib o'tgandik. Aksikent Bobur shohning otasi hukmronlik qilgan joy, Namanganning ketish yo'liga joylashgan. Mana shu Aksikentimizda o'rganilganda hatto quvurlargacha, nihoyatda barcha sohada hunarmandchilik deysizmi, dehqonchilik, chorvachilik, barcha sohadagi bir rivojlanishlarni ko'rishimiz mumkin. Mana shu Umar Shayx Mirzo shu jarlikdan haligi behos yiqilib tushganliklarini ko'rsatadi. Bugungi kunda
من شو فرغانم زه شو بابوریل عمر شیخ مرزا درده فرغانم زه مرکز درده خصوب لنگن خسیکنت مس نخواهد تا قدمگی نخواهد تا بر اوزگی خاص بگن تاپلیم لربلن اعتبارگی لایق بگنگ کنده من شو اورالگن دیوار کلگن سو سلجش نتیجه است دیوارلر راسته سیکی یه مرلب کتلی افته بویرده بگنگ کنگه قدر ارکیالاگی قزلما لران بارلی افته و دولت قرخانتی آلنگن جایلرمزن خساب لنده کلی اوچ سیاخلرن جدهم اوزگه جلب ایتب کلمقده بوندن تشقره بز بلامز ایرامزا باشدهگی برنچ مینگیلیکلرده ترلی خل مینارلرنین قرلشه اوزگه خاص بگن ارک تپر بگن یکنده قرین که اکی قواتلی بینالر قرلی ابده و اکینچ قواتی ده منه شو پدوال دیلده شو یوسن قدم ده خم بارلگینه منه شو منزلگاه خمس کرسه داده منه صورت لردن کرشمز بگن ارک تپر یعنی اکینچ قوات اکینچ قواتی بار دیگه منان انگلده اوچه منزلگاه لرمزن خساب لنده یعنی اجداد لرمز o'zlariga shu bugungi kungidaqa bir qulayliklar va sharoitlar bilan o'zlariga uy joylarini qurganligini ko'rishimiz mumkin. Mana bu budda havonchamiz bugungi kunda suv ostida qolib ketgan. Kirkidon suv ombori ostida qolib ketgan, lekin tarixda turk xoqonligi davrida 6-asrlarda uni nihoyatda mashhur ibodatxonalaridan hisoblangan. Ya'ni to 8-asrga qadar Farg'ona vodiyimizda aytib o'tganimdek zardushtilik va budda dinlari nihoyatda katta dinlardan hisoblangan. Va shu nilufar guli shakli bilamiz budda dinida muqaddas hisoblanadi. Mana ko'rib turishimiz mumkin, mana nilufar guli shakli buni maketini suv ostida qolib ketganligi uchun yasab qo'yilgan. Mahalliy aholining aytishi bo'yicha insonlar haligi bir suvlarda haligi bir cho'kib ketish holatlari bo'lsa, shu ibodatxonani ostiga tushib ketgan degan bir o'ziga xos bo'lgan afsonalari yuradigan shunaqangi. Boziga sayohat. Bu oynavan javonimizda mana shu turk xoqonligi davridagi ikkita katta markazlarni ko'rsatamiz. Ya'ni bular Koson Namangandagi va aytib o'tganimdek tarixiy shaharimiz Quva shahristonlari. Bu yerda o'ziga xos bo'lgan bizning uzumlarimizdan yana bir madaniyatda o'zgarish kelib kelyapti. Turk xoqonligi davrida ko'rgan bo'lsangiz, idishchalarda o'zgarishlar bor. Shu idishchalarni ko'radigan bo'lsak, biz ular musallaslar tayyorlaganligini, qiziqqanligini ko'rishimiz mumkin. Va o'zi bilan birgalikda ular madaniyatini olib kiradi. 2 asrdan oshiqroq davom etgan turk xoqonligi davrida mana Quvalarda Quvamizda zarb etilgan tangalar, o'ziga xos bo'lgan tangalar tarixda ma'lum. Mana bronzadan yasalgan qo'ng'iroqchalar, brasletlar, ya'ni bilaguzuklarni shu davrga oid bo'lgan asorat yiqalarimiz sifatida ko'rsatib kelamiz. Aytib o'tganimdek, qadimgi Kosonning o'ziga xos bo'lgan shahristoni arab xalifaligi davrida yakson etilgan. Chunki budda haykalchalarga sig'inish, shunga o'xshash bir aqidalar islom dinida mumkin bo'lmaganligi sababli va yer qatlamlari orasida qolib ketgan Quva shahristonimizni 2200 yilligi da arxeologik qazilmalar olib borilganda yana mana shunaqangi bir qotda budda haykaliga to'g'ri kelingan. Mana Quvadan topilgan budda haykali bugungi kunda O'zbekiston tarix muzeyida saqlanadi. Va undan qolgan boshqa parchalari bizning muzeyga olib kelingan. Eng gullab yashnagan birinchi sharq uyg'onish davri Farg'ona vodiyimizda Qoraxoniylar davrida hisoblanadi. Mana Qoraxoniylar davrida biz bilamiz ilm fan, madaniyat, hunarmandchilik, me'morchilik nihoyatda gullagan. Ularda yagona din islom dini hisoblangan. 3 ta mahalliy aholi, ya'ni Yag'mo, Chigil va Qarluq mahalliy aholilarining qabilalarini birlashuvi natijasida
یعنی خان از سوال خلیگه بغرا خان کنچلی قراخان قراخانیلر دولت وجود که کنهده قراخانیلر دولت بر من تیموریلر دورده باسه قراخانیلر دورده جهانگ مشهور و معلوم احمد الفرعانی برخاندن مرغلانی که با بیوگ انسانلرمز بزنین فرغانمزدن یه چیپ چکنلر و موزیمزنین نایاب اکسپانتلر سرسگه منشو اکسپانتلر یعنی کوزالر ایمز دواغلر کرده یعنی ایت بودشون کرد من با سیمرغ کشه بو بزنین موزیمزنین لگتیپ حسابلنر یعنی آزادلیک بلگیسنه بندروچه منشو سیمرغ کشه جده هم کپلب مینارالر قرلگن تاریخ تایدلده یتده قلمدن چکرلگن استالر جدا چرالی بر اویمکارلیک سنته بنده منشو شو موضوعن اوزده مسگرلیک ده کلالچلیک نه یا که بر شیشه سازلیک نه ایت بودشمز ممکن منشو آینوان جوانمزده تورم یا که اویمکارلیک سنته حق ده گپرشمز ممکن اساسا مرکزلار سمرقند و اوزگین بزه فرغانمزده جایلار اوزگین ده خسابلنگن لیکن مغلر استلاس دورده منشو مینارالرنین کوپلاره یکسانی دلگن و شو مینارالردن بولگن پرچلرنه بز کورسات بگن بز یعنی که بز کورب تروبسیز انارخان این قدمگی تاش دوردن باشلب تا قارخانیلر دورگه قدر باسقشما باسقش کلدیگ البته بزنین تاریخمز فرغانه وادیمز بلکه اصرلرده فرق قلش ممکن اوزبکستان تاریخ بایجه بز اوشبو موزیده یشیاتگن اولکمز فرغانه وادیمزنه کورسات بیرشکه حرکت قلمز و دور ما دور اولر نمالر بلن شغلنگن لیگه دین یا که هنرمندچیلیگی، دهقانچیلیگی، مدنیت، خلق ترمش طرزنی کورساتیب کلیب تشریف بیوروچیلرگه اوزیگه خاص قزیقیش اویغاتیش حرکت قیلمیز. موزیک سیاحت کورساتوومیزنینگ بوگونگی سانیده فرغانه ولایتی تاریخی و مدنیت دولت موزیینینگ طبیعت و آرخیولوژی بولملرگه به تفصیل توختالیب اوتدیک. اوشبو کورساتوونینگ کینگی سانیده اسه موزیینینگ داوامی حسابلنگن فرغانه وادیسی اورتا اسرلرده و قوقان خانلیگی داوری تاریخی دیب ناملنگن بولملرگه سیاحت آلیب بارامیز.